Qizing qo'lingni ushlaganda u o'zini xavfsiz his qilmaydi. Nega? Chunki uning qo'llari senikidan-da kattaroq. Lekin buni har kuni bitseps mashqlari bilan tuzata olmaysan. Men senga haqiqatdan ham ishlaydigan narsani ko'rsataman. Videoni oxirigacha ko'ring. Bu video sizga aniq foydali bo'ladi. Agar qo'llaring yeng ichida suzib yurgandek bo'lsa, demak, tritsepsni etiborsiz qoldirayotgan bo'lsang kerak. Ularni triceps deb bejizga atashmagan. Bu mushaklar 3 ta bo'limdan iborat. Bu sizga uniceps yoki biceps emas. Ularni cho'zilgan holatda mashq qildirmasang, tritsepsning eng katta qismini ishlatmayotgan bo'lasan. Hattoki buvingning tritsepslari senikidan kattaroq bo'lishi mumkin. Agar tritsepslarni o'stirmoqchi bo'lsang, mana shuni bajargin. Bu tritsepsni cho'zilgan holatda to'liq ishlaydigan kam sonli mashqlardan biri. Keyingi qo'l kuningda 12 tadan 3 ta подход bajar va natijani ko'r. 3 oydan keyin qaytib kelib shunday deysan: "Endi qizim o'zini men bilan xavfsiz his qiladi." Qizing yo'qmi? Unda muammo emas. Telegramga kirib, Lura Match bot deb qidir. Botga start ber va u so'ragan ma'lumotlarni quyidagi tarzda kiritib, o'z profilingni yarat. Ana undan keyin boshqa profillarni ko'rishni boshla. Sizga yoqqan odamlarga like bosing. Siz like bosgan odamlarga bu haqda xabar boradi va u ham sizga like bossa, bir-biringizga личка ngiz ochiladi va qolgan hammasini личка da davom etishingiz mumkin.